assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun sizlar bilan kalsiy ion kanalini ko'rib chiqamiz o'tgan video darslikda natriy kanalini ko'rib chiqqan edik chunki natriy kalsiy kaliy xlor ion kanallari tibbiy ahamiyatga ega bo'lganliklari uchun ular haqida batafsil to'xtalib o'tamiz demak hozir ko'rib chiqadiganimiz kalsiy ion kanallari kalsiy ion kanalini asosiy ikki xil kanali bo'ladi birinchisi valtaj darvozali kalsiy kanali ikkinchisi esa legand darvozali kalsiy kanali ion kanallarida ham ham o'tgan darslarda ham gaplashib o'tganmiz valtaj darvozali hamda legan darvozali kanallar qanday ishlash mexanizmi hozir faqat kalsiy kanallarini valtaj hamda legant darvozalari qanday mexanizmga ega ekanligini va qayerda uchrashi e, klinik ahamiyatini ko'rib chiqamiz demak boshladik birinchisi aytdik valtaj darvozali valtash darvozali kalsiy kanali valtajh darvozali kalsiy kanalini bir necha xil tiplari bo'ladi o'zining vazifasiga qarab birinchi tipi l tipdagi kalsiy kanal hisoblanadi l tipdagi kalsiy kanal o'zbek adabiyotlarida kelgan sekin kalsiy kanali deb kelgan yo bo'lmasam boshqa adabiyotlarda retseptor o'rnida berib ketgan degi retseptori deb ham ataladi gidd digidropiridin, digidropiridin nomli retseptorli ltpdagi кальций kanal ҳисобланади. Булар қаерда учрайди? Учраш жойлари юрак мускули, ҳамда силлиқ мускуллар. yurak muskulida hamda silliq muskullarda uchraydi l tipdagi kalsiy kanallarining vazifasi uh, kelayotgan impulsni uh, sezib uh, darvozasini ochadi hamda kalsiyni hujayra ichkarisiga kirgizadi hamda hujayradagi metabolik jarayonlarga o'z ta'sirini ko'rsatadi uh, bu kanalni uh, tibbiy ahamiyati unga ta'sir qiluvchi o'sha dorilar yurakda joylashgani uchun silliq muskullarda joylashgani uchun o'sha qon tomirlardi e, kengaytirish toraytirish vazifalarini bajaradi endi bu kanalni e, blokatorlarini ko'rib chiqamiz birinchi blokatorimiz degidropiridin unumi hisoblangan amlodipin preparati amlodipin bilamiz antigipertenziv dori vositasi hisoblanadi ikkinchi blokatorimiz definil alkil amid unumidan definil definil alkil amit unumidan verapamil feapaini hammamiz bilamiz bu o'sha yurakka ta'sir ko'rsatuvchi antiaritmik dori vositasi hisoblanadi uchinchi blokatorimiz o'sha lta kalsiyni blokatori benzotiazipam benzotiazipin unumidan diltiazim diltiazim dori vositasi o'sha amladipin hamda verapamil qiladigan o'sha effektlarni bera oladi bu uchalasi nima e, uchun uch xil gruppa o'sha kalsiy kanalidagi dgidropridin definil e, alkil amid benzatiazipam gruppalari bilan birikib o'sha kanalni e, bloklab qo'yadi demak e, bular e, amladipin hamda verapamil selektiv bo'ladi ya'ni bular qon e, tomir devoriga ta'sir ko'rsatadi amladiben chunki qon tomir devoridagi silliq muskullarda uchragani uchun qon tomir verapamil esa yurakka ta'sir ko'rsatadi yurakka diltiazim esa noselektiv bo'lgani uchun yurakka ham qon tomirga ham ta'sir ko'rsatadi ikkalasiga ham ikkalasiga ham ta'sir ko'rsatadi l tipdagi voltaj darvozali kalsiy kanalini ko'rib chiqdik endi esa t tipdagi voltaj darvozali kalsiy kanal bo'ladi t tipdagi kalsiy kanal tranzit ya'ni o'tkazish vazifasini bajaradi ya'ni kelgan impulsni o'tkazadi uh, xolos bu l tipdagi kalsiy kanali esa hujayraga metabolik jarayonda qatnashadi deyapmiz bu tik tipdagi kalsiy kanallar esa faqatgina impulsni o'tkazish vazifasini bajaradi bular qayerlarda topilgan bular talamusda hamda pacemaker hujayralarida sina atrial tugun Pacemaker. Pacemaker hujayralarni orasida tranzit hujayralari ham bor o'sha tranzit hujayralarida ham bo'ladi ya'ni impulsni o'tkazuvchi hujayralar ho'p endi talamusda ıı, talamus bilamiz quyi markaz bosh miyani quyi markazdan keladigan impulsni bosh miyani po'soq qismiga o'tkazib berish vazifasini bajaradi aynan o'shaning uchun ham ti tipdagi kalsiy kanallar. o'sha joyda ko'proq uchraydi bacmaker hujayralari ham uh, o'sha impulsni o'tkazish vazifasini bajaradi o'sha uh, talamusda o'sha kanallar mavjud edi o'sha kanalni blokatori blokatori bloкатоri

en tipdagi voltaj darvozali kalsiy kanal e, neyronlarda topilgan qayerda uchraydi bilamizki e, sinaps mavzusida o'tgandik presinaptik membranadan postsinaptik sinaptik membranada o'sha kimyoviy sinapslarda e, impulsni o'tkazish uchun kalsiy neyrotransmitterlarni ozod qilish vazifasini bajarar edi aynan o'sha joydagi kalsiy kanal voltaj darvozali kalsiy kanal en tipda bo'ladi ya'ni bu yerga neyrotransmitterlar chiqishi uchun bu yerdan kalsiy kanallar ochilishi kerak edi aynan o'sha joydagi kalsiy kanal n tipdagi kalsiy kanal hisoblanadi ani neyronlarda uchraydi neyrotransmitterlarni ozod qilish vazifasini bajaradi bu kanalni ham blokatori bor bu kanalni blokatori omega konotoksin omega konotoksin bu kalsiy o'sha eng tipdagi kalsiy kanallarini bloklaydi uch xil tipini ko'rib chiqdik endi esa boshqa tiplari ham topilgan yangi p q r tipli kalsiy kanallar topilgan bu kalsiy kanallar o'sha 3 ta tipga o'sha 3 ta tipga yordamchi vazifasini bajaradi farqi bularni blokatorida chunki ular har xil o'sha oqsillardan tuzilgan bo'ladi hop baltaj darvozali kalsiy kanallarini ko'rib chiqdik qisqacha ikkinchi kalsiy kanalimiz legant darvozali kalsiy kanal legant darvozali kalsiy kanal legant darvozali kalsiy kanalimiz ikki xil bo'ladi ichki ligandlar hamda tashqi ligandlar. tashqi hamda ichki tashqi ligandlarga uh, misol uchun o'sha uh, garmonlar neyrotransmitterlar ta'sirida kalsiy kanallari ochiladi garmonlar hamda neyrotransmitrlar o'shalar hisobiga kalsiy kanallari ochiladi ichki legantlar nima uchun ichki deyapmiz chunki hujayrani ichida bilamiz sarkoplazmatik retikulum bo'ladi o'sha sarkoplazmatik retikulumda kalsiy kanallari depo holatda saqlanadi o'shani chiqarish uchun bizga bizga legantlar kerak bo'ladi o'sha legant kelib birikadi hamda kalsiy ozod bo'ladi o'zini o'sha deposidan qayerda uchraydi desak silliq endoplazmatik retikulumning kalsiy kanallarida kalsiy kanali silliq endoplazmatik retikulumda uchraydi o'sha joyda kalsiy kanali bo'ladi ligand darvozali bu ichki e, ligandlar ikki xil bo'ladi inozitol trifosfat darvozali hamda rianadin retseptori rianadin retseptori inozitol trifosfat kelib bir kishi natijasida ham kalsiy kanallari ozod bo'lib kalsiy tashqariga chiqadi rianadin retseptorlari ta'sir ko'rsat rianadin retseptorlariga ta'sir ko'rsatishi natijasida ham o'sha kalsiy kanallari ozod e, bo'ladi bu qanday kechadi inozitol trifosfat bizda ikkilamchi messenjerlar degan sistema bor o'sha ikkilamchi messenjerlardan fosfalipaza esni uh, fosfadidil inozitol difosfat parchalanishi natijasida paydo bo'ladi ya'ni fosfaidil inozitol difosfat fosfolipaza es fermenti orqali parchalanyapti inozitol difosfat hamda diasilglitsirol hosil bo'lar edi o'sha inozitol trifosfat moddasi o'zini ligandiga kelib ligand birikadigan joyga kelib kalsiy kanallarini ozod qiladi rianadin retseptori esa mana bu boshida gaplashib o'tdik l tipdagi kalsiy kanali ya'ni degidrop retseptorlari bo'ladi o'sha retseptorlar ta'sirida kalsiy kanallari ichkariga kirib o'sha kalsiyni sezish xususiyatiga ega bo'ladi kalsiyni konsentratsiyasini tashqaridan kelgan kalsiyni konsentratsiyasini sezib rianadin retseptorlari o'sha ochilib kalsiy kanallari tashqariga chiqadi ya'ni l tubdagi kalsiy kanali hisobiga ochiladi ho'p sizlar bilan kalsiy kanali haqida o'sha qisqacha ko'rib chiqdik agar ushbu video orqali sizlarga ozroq bo'lsa ham kerakli ma'lumot bera olgan bo'lsak biz bundan juda ham xursandmiz hech qachon ilm olish hamda izlanishdan charchamang Sağ bo'ling